Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hurmatli tele tomoshabin do'stlar. Otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Sog' omon bormisizlar? Sizlar bilan tinchlik, omonlikda yuz ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandman. Allohga shukrlar bo'lsin. Azizlar, bugun sizlar bilan bir og'riqli masalani muhokama qilsak. Xalqimiz ichida bir ota 9 bolani tugal bir o'zi mehr bilan parvarish qiladi. Lekin 9 bola bir bo'lib bir otani parvarish qilishga qurbi yetmaydi degan nadomat yuradi. Lekin hayotimizda shundaylar ham uchrab turgani ba'zan dilimizni xira qiladi. Azizlar, tarbiya shunday bir narsaki, unga nima eksak shuni uramiz. Mehr eksak ertaga mehrni hosilini olamiz. Illat urug'ini sepsak esa ertaga yegan ichganimiz illat bo'ladi. Mana bugungi sahnalashtirilgan novellamizda ham xuddi shu narsa aks etgan. Keling, avval sizlar bilan birgalikda mana shu novellani ko'rsak-da, keyin suhbatimizni davom ettirsak. Marhamat. Xo'p. Tushundim. Bo'pti. Dadamga aytaman. Tayyorlanib turadilar. Xo'p, aka. Bo'pti, kutaman. Maftuna. Maftuna. Labbay dadasi. Pastdagi xonani tozalab, joy tayyorlab qo'y. Voy. Nimaga? Bugun dadamni olib kelaman. Akam qo'ng'iroq qildi. Dadam yana onamni qabrlariga boribdilar. Buning ustiga mazalari bo'lmay qopti. Obbo. Ha, qarigan chog'larida uyda o'tirmaydilarmi? Ha, deb qabristonga boravermasdan. Keyin nega aynan biznikiga kelyaptilar? Ana, Doston akamni uylariga borsinlar. Ularni hovli joylari kattaroq. Bizniki kichkina. Ha, dadajon siqilib qoladilarmi deyman-da. Nima qilay? Bilasan-ku, akamni xotinini. Sal gap ko'paysa, tugunini ko'tarib onasiniki ketib qoladi. Bu yoqda ukam bilan kelin ishda bo'lsa. Xo'p. Dadajonga kim qara? Bu nima degani? Ana, sen qaraysan. Ha, uydasan-ku. O'g'ling bilan dadamga qarab o'tirasan. Tushundingmi? Dadasi biz. Bo'ldi. Ishga kechga qolyapman. Dadasi. Bo'ldi. Gapni ko'paytirmi? Xo'p. Dadajon. Toy. Menga qara. Bilasanmi bugun kim keladi? Kim keladi, dada? Bobong keladi. Bobom? Ha. Sho'xlik qilmagan. Oyingni aytganini qilgan, xo'pmi? Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi borib keling. Bo'pti. Obbo. Qachon qarasa kasal holida biznikiga yugurib keladi. Oyi, kimni aytyapsiz? Hech kimni. Yurib ketdik. Hamma gapga aralashaverma. Bor, o'yinchoqlaringni yig'ishtir.
dada. Bundan buyon menikida turasiz. Nimaga gapirmayapsiz? Nimadandir ko'nglingiz to'lmayaptimi? Ayting. Tunov kuni akam qo'ng'iroq qildilar. Yana ko'chaga chiqib ketayotgan ekansiz. Mozorga borib, qabrlar orasida yurganmisiz? Dada, shu ishingiz yaxshimi? O'zingiz o'ylamasangiz ham, bu yodigilarni o'ylang. Hadib sizni qabristondan qidirib yurish kimga yoqadi, dada? Endi bu ishlaringizni qo'ying. Eshitgan odamlar nima deydi? Kechiring dedi. O'ylamay gapirib qo'ydim. Qizishib ketdim shekilli. Dada, uyga ketdikmi? Qachongacha davom etadi-ya bu? Dadasi? Turing. Boring, qarang. Yarim kechasi ham tinchlik yo'g'a. Nima? Dadangiz hovlida nimadir qilib yuribdilar, qarang. Ey, xudoy. Kelganlariga 15 kun bo'ldi. Ko'nglingizga og'ir botadi deb hech narsani gapirmayapman. Nima demoqchisa? Ochiqroq gapir. Yo'q, qanday gapiray? Ikki og'iz gapirsam, tamom. Dadamni yomonlayapsan deb og'zimga urasiz. Ey, gapni cho'zmagin. Xo'p. Faqat jahlingiz chiqmasin. Dadangizni qaysi qilig'ini gapiray? Tunov kuni siz kelishingizga osh qilayotgandim. Nima qildi deng? Ha, nima qildi? Dadangiz kelib, gazni tagini o'chirib, masalliqlarni chelakka solibdi. Yana o'sha kuni gugut qidirib yurgan ekan. Xudo ko'rsatmasin. Biz yo'g'imizda biror nima bo'lsa nima bo'ladi? Ey, vahima qilmasang-chi, qarichilik. Nima deysan endi? Iyo, nega vahima qilmay? A doktorlar ham aytdi-ku, qat'iy nazoratda bo'lsin, qarab yuringlar degan. Bu gapingda jon bor. Men ham shuni o'ylab yuribman. Mayli. Kel shu haqida keyin gaplashamiz, xo'p? Oyi? Ha. Bobom oshxonada yerda yiqilib yotibdilar. Nima? Voy, to'g'ri qizim. Ey, xudoyim. Nima deding? Bobom. Qayerdalar? Qaniyuchi? Oshxonada. Dada, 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 sizga nima bo'ldi? Turing. Voy, xudoyim. Dada. Tez yordamga qo'ng'iroq qil. Xo'p, hozir. Bo'l. Dada, dada, ko'zingizni oching, dada.
Dada sizga nima bo'ldi? Suv olib kelsang-chi. Hozir, hozir. Bo'lti, suv olib kel. Hozir ketyapman. Dada, dada, dada. Dada, iltimos, ko'zingiz oching, dada. Xo'sh, opa. Nima bo'pti? Qon bosimlari ozgina oshgan. Kerakli muolajani qildim. Biroz vaqt o'tib, yaxshi bo'lib qoladilar. Xabaringiz bor. Avval kelganimda ham aytgandim. Dadangizni qon bosimlari tez-tez oshib turadi. Kardiolog bilan, nevropatolog bilan maslahat qiling deb. Ko'rsatdik. Yuraklarida ozgina o'zgarish bor ekan. Otangizning yoshlari o'tib boryapti. Odam qariganda xotirasi shunaqa kirar chiqar bo'lib qoladi deydi. Tushunarli. Mayli, unda men bora qolay. Men o'zim kuzatib qo'yaman sizni. Xo'p. Xudo shifo bersin. Rahmat sizga. Menga bering. Mayli, xo'p. Sog' bo'ling. Yaxshi yetdilar. Boya ayta olmadim. Ozgina emas, yaxshigina o'zgarish bor. Menimcha, dadangiz nimadandir siqilyaptilar. Davolanishlari kerak. Bunga jiddiy qaranglar. Xo'p. Mayli. Sog' bo'ling. Ha, Maftun. Dadam qayerdilar? Bo'ya kirganimda dam olayotgandilar. Menga qara. Uyqudan turganlardan keyin choy, ovqat tayyorlab bergin, xo'pmi? Xo'p, xo'p, yaxshi. Dadasi? Esingizda bo'lsa, bir dugonam Turkiyadan mol olib keladi degandim. Xo'sh. O'shanga buyurtma bergan kiyimim kelgan ekan. Puli qancha ekan? 150 dollar. 150? Pulini keyinroq bersak bo'ladimi? Hozir dadamni davolatishimiz kerak. O'zing bilib turibsan-ku. Iye, dadasi. Axir buyurtma berganman-ku. Olmasam bo'lmaydi. Bo'lib-bo'lib beraman demaganman. Hammasini beraman deganman. Xafalashgim kelmayapti-da. Xafalashmaysan, qo'rqma. Har ikki oyda o'sha dugoningdan kiyim olasan. U sendek mijozini yo'qotishdan qo'rqadi. Xo'p, bu bilan nima demoqchisiz? Olib bermayman demoqchimisiz? Olib bermayman deyotganim yo'q. Sal keyinroq. Sharoitga qarab. Ko'ylak qochib ketmaydi. Ha. Menga kelganda sal keyinroq. Lekin dadangizga kelganda esa kerak bo'lsa, ana o'rtoqlaringizdan qarz olib bo'lsa ham topib berasiz. Lekin menga sabr. Qachongacha sabr qilaman? Axir meni ham o'ylang. Men ham charchab ketdim dadangizga qarashdan. Hey. Nimalar deyapsan o'zingdan o'zing? Bor gapni gapiryapman. Ana, aka-ukalaringiz kelib, dadangizdan biror marta xabar oldimi? Xabar olishgani yo'q. Ye, biz ham dadam ularnikidaligida bir marta ham xabar olmaganmiz. Xo'p, maqsadingiz nima? Ha? Ko'ylakni olib berasizmi yoki yo'qmi? Ey, olib bermayman deyotganim yo'q-ku senga. Faqat ozgina sabr qil deyapman. Yo'q, menga shu bugun olib berasiz. Qanaqa tushunmagan xotinsan o'zi? Ha? Indamasam juda boshga chiqib olding-ku. Tushunishni xohlamayman. Olib berasiz dedim, olib berasiz. Seni. Nima meni? O'sha latta puttalaringni ham. Eshitdingmi, kampir? Pulim, mol davlatim borligida hamma atrofimda parvona edi. Endi qarib, belimdan quvvat, ko'zimdan nur ketganida hatto bolalarimga ham ortiqchilik qilyapman. Shuning uchun har doim oldinga borib, ko'nglimni yozib kelardim.
Sen ham meni erta tashlab ketding. Kelin. Kelin. Qarindoshi dadasini qariyalar uyiga joylashtiribdi. Shundan keyin hammasi iziga tushib ketibdi. Xuddi sizlarnikiga o'xshash voqealar ko'p bo'lgan ekan. Sizlar ham qarindosh urug'lar bilan bir maslahat qilib ko'ringlar. Maslahatlar oshni tarqamas deyshadi. To'g'ri aytasan. Bu haqda o'zim ham o'yladim. Kelin. Ho, kelin. Kelin. Lekin to'g'risi Sardor akamga qanday aytishni o'ylayapman. Qaynotang xotirasini yo'qotyapti deyapsan-ku? Ha. Shuni o'zi yetarli menimcha. Voy. Duganajon, o'zim sal turib qo'ng'iroq qilaman, xo'p? Qaynotam chaqiryaptilar. Borib qaraychi. Mayli, bo'pti. Ha, bo'pti. Xo'p, rahmat. Charchama, Duganajon. Kelin. Hozir. Ha, qizim. Xo'p. Labay dadajon chaqirdingizmi? Uzr. Sizni ham bezovta qilib qo'ydim. Haligi. Nima haligi? Ha. Tilim ichida turdi-ya. Mayli. Keyin esimga tushib qolsa aytarman. Mayli. Xo'p. Sardar, tinchlikmi? Nimani o'ylayapsan? Yoki arpangni kimdir xomurdimi? Bo'lmasa nega jimsan? Darding bo'lsa ayt. Qo'limdan kelsa yordam beraman. O'zi shundoqam. Menga ko'p yordam bergansan. O'ylaydigan ishlarim bor. Dadang haqidami? Ularning ahvollari yaxshimi? Shifokorga olib boraman degandingiz.
dadamni shifokorga olib bordim. Davolatish kerak deyishdi. Hamma dorilarni ola olmadim. Hozircha amallab turibmiz. Yotqizib davolatay desam, hozir menda unaqa katta pul yo'q. Akam va ukamga aytsam, ular ham hozir sharoitimiz yo'q deb aytishdi. Uni o'rniga boshqa bir taklif berishdi. Tushunarli. Xo'p. Qancha kerak? Ayt. Yo'q. Gap faqat pulda emas. Ha, bo'lmasa nimada? Xo'sh. Shifokorlar dadamni tekshirib ko'rib, yuraklari sekin uryapti deyishdi. Davolasa bo'larkan, ammo meni boshqa bir narsa qiynayapti. Nima ekan u? Dadam borgan sari xotiralarini yo'qotyaptilar. O'zlarini, hatto bizni ham tez-tez unutib qo'yaptilar. Buni shifokorga aytdingmi? Aytdim. Endi bu qarichilik, shunaqa holatlar bo'lib turadi. Faqat o'zlarini yolg'izlatib qo'ymanglar, qarab turinglar deyishdi. Bilasanmi? Oxirgi kunlarda dadam har xil ishlar qilib yuribdilar. Goh o'zlari bilan o'zlari gaplashadilar. Gohida yig'lab yuboradilar. Yana bir qarasang, ko'chaga chiqaman deydilar. Xayolimga ming xil yomon fikrlar kelyapti. Sardor, hali aka-ukalaringni qandaydir taklifi haqida gapirganding. Nima taklif berishganda? Ha. Akam bilan ukam dadamni qariyalar uyiga yotqizish kerak deyishyapti. Bu gaplarni eshitib, o'zimni o'zim yomon ko'rib ketdim. Lekin bundoq o'ylab qarasam, ularni fikrida ham jon bor. Biz hammamiz dadamni yaxshi ko'ramiz. Ammo nima qilaylik? Balki shu yo'l to'g'ridir, kim bilsin. Bu gaplarni dadamga qanday aytaman? Yaxshilab o'ylab ko'rishim kerak. Agar mendan so'rasang, bu fikringdan qayt do'stim. Axir ayoling uyda-ku. Dadangni yolg'izlatib qo'ymas. Ota-ona g'animat. Ularni tirikligida qadriga yetish kerak. Senga aql o'rgatmoqchi emasman, do'stim. Lekin ularni duosini olib qolish kerak. Ot bo'lmaganimga ham ancha o'tib ketibdi. Hozir o'tib ketadi. Voy, siz oldindan ot bo'lganmisiz? Bo'laman. Dadang o'shanda seni yoshing dedi. Mana shu yelkalarimni ko'tarib katta qilganman. Bola. Bobom meni yana tanimayaptilar. Nima bo'ldi o'zi? Qizda qilib o'ynayotgandi. Birdan menga teskari qarab oldilar.
kasal bo'lib qolganlar. Mayli bolam. Sen ahamiyat berma, xo'pmi? Borib, undan ko'ra ko'chada massa qilib o'ynab kel, xo'p? Bora qol. Oyi. Ha, bolam. Choy damlab bering. Qorni ochdimi? Hozir. Bobo, qorningiz ochdimi? Hozir oyim ovqat qilyaptilar. Pissa hammamiz birga yeymiz. Siz ham biz bilan ovqat yeysiz, ha? Dada, nega eshikni qulflab oldingiz? Keliningiz ovqat suzyapti, yuring. Dada, sizga nima bo'ldi? Kimdir xafa qildimi? Gapirsangiz-chi? Keling dadasi. Dadam ovqatlandilarmi? Ha, ovqatlandilar. Boya u bu narsa yeb oldilar. Dadajon, xotiralarini yo'qotsalar qo'rqib ketyapman to'g'risi. Buni bir chorasini ko'rish kerak. Akangiz bilan gaplashaman degandingiz. Gaplashdingizmi? Nima bo'ldi? Gaplashdim. Nima dedilar? Ular ham bir-ikkita taklif berishdi. Qanaqa taklif? Bu haqda keyin gaplashamiz, xo'pmi? Xo'p, mayli. Ha, aytgancha. Mana bu o'g'lingiz bilan bir gaplashib qo'ying. Nima bo'ldi? O'zidan so'rang. O'g'lim? Yana nima qilding? Bunis maktabdan kelib bobosini xonasiga yugurib kiradi. Mayli, bobosi bilan o'ynasin, qarshi emasman. Lekin bobosini ustiga minib, ot qilib o'ynaydi. Ha, boboing charchab qoladi. Unaqa qilmagin desam ham quloq solmaydi. O'g'lim, menga qara. Ikkinchi bu ishingni qilmagin, tushundingmi? Bo'pti, tur, sen ham bor ovqatingni sus. Qorong' ochdi. Xo'p.
چای چسم؟ یوق بایه گپ اینگیز چلا قالگنده خوش نمگی کلش دیلر دادست اینده آچق گپ رما تاقن گپ لرمدن خفه بولمین دادنگیز اخوالارنو کورب دروبسیز منگی هم آسانیم هست آخر بو نرسلارنو آخر بولش کرک کو خو نمقل دیسن اکم نو یکی جوندسم خودن جنجل قلده بیاده اوکم هم خودنی هم ایشلیده آخر دادم یالغز قولب کتده که اگر سیز اکه اوکیلر اینگیزگی ایتال میادگیم بولسنگیز اون دمین اوسن لرم بلن گپ لشه وای نمه اولرم گلمه گل قراشسن اولرنی هم قیناته سی اولرم ها حسا قلب ایشلب یروشسن ایکن ده مین ایسه اویده اوترب دادم گه قرب اوترشم کری ایکن ما مینی هم اوزم گیراشه ارزو خواست لرم بار بازی ده آدم گه الام قلب کتر کن اگر بلسنگیز کسل کسل مست اونگه قرگن کسل دیشده دادم گه قرگات کن اینه مینت خلی اپسم وای توبه ها بونما دیگن اینگیز سیز اشکه کتسیز شو اوینه بودون اویمشلارم یه نزمم ده بار ازگیم یوغ ازگیم چی ده بوترب من ده دستی داده اینگیز نیم اخ یوب اخ داره بوترب من چرچه گنم نیم ایچکه حقم یوغ مه بابته اصلا بیلشمه اکم بلنم، اکم بلنم گپ لشتم اولر دادم نقریلر اوی گجای لشترش نمسل خب بیرشده وای، یخشی کو؟ نمس یخشی، اخر مخله کوی نمه دیده ایشت کن قلاقه یخشی گپ مسکو بو وای ای دادسی همه نرسن دواسی وقت بولده ها آدملر گپرسه اوچکون گپرده قرنداشلر ایزم برا گپرد که این ایسیدن چک گپرده جگرلریز دوری مصلحت بیرون همه اوز آیلستگی موامانه اوزی بلد برولرگی جا بیر شرطی بس بو اگر دادا جان قریلرگی جایلشترسک اولرگی گم بزگیم یخشی بولده السلام علیکم و رحمت الله پروردگارم اوکوگن نمازلرم نو از درگاهین ده قبول کل الهم فرزندلرم نو ساق سلامت کلگن ایشلرگه براکتلر بیرگن بر بردن کم کلمگن منی فرزندلرم نو گناهن اللهم ازین کچرگن ازین اولرگه دوری یول کرسد آمین یه که بولم که بیا که اتر یانم که که لقوان بیا که اتر بول بابا ها بولم سوز که ترسیز مو بو گپ نو قیدن آلدین آیم بلان دادم شو خاقت گپ رسیشتی نمه دیشتولار Otalar uyiga olib borishar ekan. Otalar uyiga? Bobo, u yer qanaqa joy? Ha, u yer bu bolam. Mana sen boshga borarding, a? U yerda senga ovqat berishardi, o'ynarding. Undan keyin charchasang uxlarding, to'g'rimi? Chunki u bolalar bog'chasida. Bu esa otalar bog'chasi bo'lam. U yerda menga o'xshagan bobolar, buvilar ko'p. Ularni ham o'z bolalari tashlab ketishgan. Ha, bog'chadagi tarbiyaching bor-ku? Ha, u yerda ham shunday tarbiyachi bor. Ular bizga o'xshagan qariyalarga ovqat berishadi. Kitob o'qib berishadi. کسل بوسه قرشده او یرده هیچ کم بر بردن خواب بومایده بارم بابا اون سیز اشترگی بارین؟
bu yerda kasal bo'lyapsiz, och qolyapsiz. Xo'p, bolam. Boraman, bolam. Boraman. Assalomu alaykum. Yaxshilayapsizlarmi? Alaykum assalom. Kelmaysiz. Mumkinmi? O'tir. Xo'sh. Nima yangiliklar? Mana. Mana buni yangilik desa bo'ladi. Qoyil, yashavor umidjon. Savobi senga ham tegsin. Baraka top. Rahmat aka. Menga ham ota-onamni hajga jo'natish nasib qilsin. Ilohim, ilohim. Aka, agar xizmat bo'lmasa, menga ruxsat. Xo'p, mayli. Sog' bo'ling. Rahmat yana bir bor. Arzimaydi. Sog' bo'l. Yaxshi qoling. Xo'p, rahmat ukam. Xayr. Sardor aka, mayli. Yaxshi bor. Xo'p. Do'stim, tabriklayman. Axiri niyating yetibsan-da. Rahmat. Nimasini aytasan? Orzularimni ichida eng kattasi mana shu edi. Ota-onam meni katta qilguncha nima azoblarni ko'rishmagan. Ular yaxshi yomon kunimda doimo yonimda bo'lishgan. Meni suyangan tog'larim. Men kuysam mendan ming chandan ko'proq kuyishgan. Kasal bo'lib qolganimda kechalari bedor bo'lib uxlamasdan qarab chiqishardi. Ha. Bularni hech narsa bilan taqqoslab bo'lmaydi. Ota-onalarga qancha qilsak, shuncha oz. Ularni qadriga yetish kerak. Mayli. Men endi tezroq ota-onamning oldiga bora qolay. Ha, do'stim. Senga ham otangni hajga jo'natish nasib qilsin. Shunday vaqtga erishgan. Ha. Sardor. Bir narsani unutmagin. Odamlar bor. Kasal ota-onasini sog' deb boshlariga ko'tarib yurishadi. Odamlar bor. Sog' ota-onasini ham jinniga chiqarib tashlab ketishadi. Unaqalardan Allohni o'zi asrasin. Mayli, men bora qolay. Ishlarim ko'p. Yaxshi keldingmi, bolam? Ha, keldim, oyi. Oyi, bobom uyda yo'qlar. Nima? Thank you.
Alo. Dadasi, dadajon yo'qlar. Nima? Ish bilan ovora bo'lib, eshikni qulflash esimdan chiqibdi. Dadajon uyda yo'qlar. Ko'chalarni yaxshilab qara. Qaradim. Qo'ni qo'shnidan so'ra. Voy, so'radim. Keyin akam bilan ukamga ham telefon qilib so'ra. Balki o'sha yoqqa borgandirlar. Qo'rqib ketyapman. Men hozir boraman. Xo'p, xo'p. Tezroq keling. Yaxshi. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Dadam uyda yo'q ekanlar. Uyda yo'q ekanlar? Qayerga ketishlari mumkin? Bilmadim. Ha, bir eslab ko'rmaysanmi boradigan joylarini? Ha. Akam bir ikki marta qabristondan topib keldim degandilar. Unda men o'sha yerga boraychi? Yaxshi, bor. Bo'pti. Bor. Dada, shu yerdamidingiz? Odamni qo'rqitib yubordingiz-ku. Nega bir og'iz aytmasdan chiqib ketdingiz? O'g'lim, meni olib bor desangiz, o'zim olib kelardim. Dada, bugun men ko'p narsani tushundim. Yoningizda ko'p bo'la olmayapman. Qarigan chog'ingizda sizga suyanchiq bo'la olmadim. Agar kechir olsangiz, meni kechiring dedi. Yuring. Uyga ketamiz, dada. Dada. Yuring. Dada. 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 Dada, sizga nima bo'ldi? Dada. Dada, meni kechiring. Kechiring meni, dada. Kechiring, dada, meni. Iltimos, kechiring. Dadajon. Dada. Dada, nega xafa bo'lyapsiz? Xafa bo'lmang, men sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman, o'g'lim. Dada, siz bobomni otalar bog'chasiga olib borish uchun ancha harakat qildingiz. Lekin ular u yerga bora olmay o'lib qoldilar.
Men katta bo'lsam, sizni albatta otalar boshingizga olib boraman. Mana azizlar, g'oyat achinarli voqeani birgalikda tomosha qildik. O'z nuqsonlarimizni Sardor, uning aka-ukalari kabi hamisha ham o'z vaqtida anglayvermaymiz. Ayniqsa, tarbiya qadriyatlarimiz masalasida. Tarbiyaning asorati yillar o'tgach, avlodlar almashgach o'zini ko'rsatadi. Ammo u paytda hammasi kech bo'lgan bo'ladi. Sardor otasiga nimani ravo ko'rgan bo'lsa, uning bolasi Botir ham ertaga unga xuddi shuni ravo ko'rishini halitdan orzu qilyapti. Bu juda ham achinarli xulosa. Biz bu voqeani qadriyatlarini unutgan Sardorga o'xshaganlarga bir ko'zgu bo'lsin deb namoyish qildik. Bugungi tarbiyamizga, bugungi mehru oqibatimizga bir ko'zgu bu. Bu ko'zguga hamma o'zini bir-bir solib ko'rsin. Kim bu voqeada o'zini ko'rsa, hozirdan uning oldini olishga, ertaga o'zi ham shu qismatga duch kelmaslik uchun o'ziga kerakli xulosani chiqarishga ishonamiz. Agar shu yo'lda novellamiz kimlargadir ozgina saboq bergan bo'lsa, biz maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Alloh hammamizni o'z panohida asrasin. Bizni to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Barchamizni fazlu karamidan bebahra qilmasin. Xayr, omon bo'linglar.